Navbatdagi variantimiz ham narxlari dim zo'r chiqib turibdi. Qaranglar. 10 ночь bo'ladi, 11 gündüz, 4 yulduzli otel, Vyetnam Nechang, 900 dollardan chiqib turibdi. Otelni ham ko'rishlaringiz mumkin. Шикарный otel bo'ladi. Pulga yarasha 900 dollarga 10 kecha, 11 gündüz borib dam olib kelishingiz mumkin yana. Shunday otellarda. Bordi keldi biletingiz, transferingiz, sug'urtasi, otel проживание, завтрак lari shu narx ichidan уже kiritilgan bo'ladi. Ozgina доплата etsangiz, уже yana boshqa yaxshiroq variantlarni ham ko'rib berishimiz mumkin. Diamond Baylar почти 1000 dollardan chiqib turibdi, yana 5 yulduzli otellarimiz. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaveringlar. Zo'r etib dam olishlaringizni tashkillashtirib beramiz. Narx bo'yicha aytib o'tishimiz kerak, biza faqatgina shu kungi narx bo'yicha ishimiz. Arzonlab ketadimi, qimmatlab ketadimi, biz unga kafolat bera olmaymiz. Shuni hisobini olib, turlaringizni bron etishingizni so'rab qolamiz.